Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Koinot qonunlaridan biri bo'lgan barcha narsaning tabiatning 7 o'lchamligi yoki 7 tabiatligi qonuniga ko'ra butun koinot 7 turdagi qatlamdan iborat. Ya'ni biz biladigan quyosh tizimida 7 ta asosiy qatlam mavjud. Bular jismoniy, efir, astral, mental, kauzal, intuitiv va oliy qatlamlar. 7 turning har bittasi ham 7 ta kichik turga bo'linadi. Bu ko'rinmas olamlar mohiyatan mustaqil olamlar bo'lib, materiya yoki modda hamda energiya borasidagi o'zini qonunlariga, o'ziga xos aqlli hayotiga ega. Va inson tanasi misolida ko'radigan bo'lsak, bilamizki, inson tanasi ham aynan xuddi shunday tuzilgan. Chunki tanamiz inson va olamdagi boshqa mavjudotlar yashaydigan Quyosh sistemamizning aniq nusxasi. Uni ana shu 7 qatlam bilan bog'laydigan 7 tanasi mavjud va u oddiy tilda aura deb nomlanadi. Va bugungi videorolik shu auradagi efir qatlami ahamiyati to'g'risida bo'ladi va qisqacha A efir degan bir holat haqida. Lekin mavzuga o'tishdan oldin 7 tanamizni yodga olib, qisqacha mazmuniga izoh berib o'tamiz. Demak, Auraning birinchi qatlami bu efir tana. Efir bu energiya va materiya yoki modda o'rtasidagi holatni bildiradi. U jismoniy tananing aniq nusxasi. Uni konturini, siluetini aniq takrorlaydi va tanadan 3-5 sm tashqariga chiqib turadi. Unda juda muhim energiya axborot shakllanishi, ya'ni inson jismoniy organlarining matritsalari shtamplari mavjud. Va bu nozik tuzilmalarga boshqa barcha tanalar ham ta'sir qiladi. Ya'ni boshqa tanalar aurasidagi axborot, buzilishlar, ifloslanish, shikastlanish mana shu efir tananing matritsasiga ko'chiriladi. Va yuqorida aytib o'tilgandek, insonning jismoniy organlari mana shu organ matritsalarining nusxalari bo'lganligi sababli qanchalik nusxa tuzatilmasa ham Ular baribir matritsaga ko'ra o'z holatlarini qayta tiklaydilar. Shuning uchun, masalan, ananaviy tibbiyot samarasiz yoki qisqa muddatli bo'lib chiqishi mumkin ko'p hollarda, chunki shikastlangan matritsa hamma narsani yana o'zini asl holatiga qaytaradi. Inson o'limidan keyin 9-chi kunda efir tanasi ham o'ziga xos ravishda tarqalib ketadi. Auramizdagi ikkinchi nozik tana bu astral tana. Bu istaklarimiz, his-tuyg'ularimiz olami. U yerda efirga qaraganda energiya nozikroq. U jismoniy tanadan 5-10 sm doirasida chiqib turadi va u efirga o'xshab aniq shaklga ega emas. Bu doimiy ravishda bir-biriga oqib turuvchi rangli energiya to'plamlari. O'limdan keyin odamning astral tanasi 40-chi kunida vafot etadi. 3-chi nozik tana bu aqliy, mental tana hisoblanadi. U tafakkurimiz uchun javobgar. O'limdan keyin odamning aqliy tanasi 90-chi kunida vafot etadi. Bu 3ta nafis energiya qatlami, shu jumladan moddiy dunyomizga ham yaqin va tegishli. Shuning uchun ular odam dunyodan ko'z yumishi bilan birga asta-sekinlik bilan parchalanib ketadilar. Keyingi qatlamlar faqat energiya olamida mavjud. Demak, 4-chi inson tanasi bu sabab va oqibat tanasi. Uni yana kauzal tana deb ham atashadi. Bu tana jismoniy tanadan 20-30 sm tashqariga chiqadigan nozik energiyaning ko'p rangli buluti sifatida ifodalanadi va 5-chi inson tanasi intuitiv tana hisoblanadi. Bu tanada oliy ongsiz jarayonlar to'plangan. Unda insonning ideallari, qarashlar tizimi, qadriyatlari, moddiy va ma'naviy tushunchalar haqidagi ma'lumotlar mavjud. Bu qatlam efir tanamizning matritsasi. U jismoniy tanadan 50-60 sm narida joylashgan quyuq ko'k rangli avalga o'xshaydi. 7-chi inson tanasi bu oliy ruhiy tanasi. U jismoniy tananing chegaralaridan 1 metrdan 18 metrgacha cho'zilishi mumkin va yuqori sifatdagi energiyaga ega bo'lgan odamlarda u katta o'lchamlarga ham yetishi mumkin. Masalan, payg'ambarlarda u 1 kilometrgacha bo'lgan.
Bu tana barcha inson tanalarini birlashtirgan oltin tuxum shakliga o'xshaydi. Bu tana yaratuvchi energiya olami bilan aloqani ta'minlaydi. Undan kerakli ma'lumotlarni oladi va uzatadi. Eng muhim joyi shundaki, inson hayotining dasturi, ya'ni qalb rivojlanishi uchun zarur bo'lgan dastur aynan mana shu tanada saqlanadi. Va sabab oqibat uchun javob beruvchi tanamiz mana shu dasturni o'qiy biladi va uni insonning haqiqiy asl harakatlari, fikrlari bilan taqqoslagan holda inson hayotida u yoki bu vaziyatlarni sodir bo'lishiga hissa qo'shadi. Bularning barchasi xuddi maktabdagi sinflarga o'xshaydi. Birinchi sinf o'quvchisi bo'lganimizda maktab binosining birinchi qavatida joylashgan bitta o'quv xonasiga borganmiz. Kattaroq bo'lganda yuqorida joylashgan xonalarga borganmiz. Shunda ham biologiya darslari uchun bitta sinf, fizika uchun boshqasi, adabiyot uchun uchinchisi va boshqalar bor edi. Nozik energiya qatlami bilan ham xuddi shunday. Astral, aqli va hokazo qatlamlar qalb saboq olishi kerak bo'lgan ixtisoslashgan xonalar. Lekin qalbning o'zi bu xonalarga bevosita bormaydi. Bu yerda bilish vositasi inson ongi bo'ladi va u kirishga imkoni bo'lgan xonaga boradi. Demak, shu auramizdagi har bir nozik tanamiz insonga tegishli qatlam bilan o'zaro ta'sir qilish, o'sha qatlamdagi hayotiy tajribaga ega bo'lish va asta-sekin o'z tanasining qo'pol tarkibini nozikroq, yuqori ma'naviy tebranishlarga aylantirish vositasi sifatida xizmat qiladi. Insoniyat uchun o'zi asosiy vazifalardan biri o'zini moddiy dunyosini ma'naviy dunyo bilan bog'lash. Va uyg'oq holatimizda bir vaqtning o'zida biz insonlar 3ta dunyoda yashaymiz: efir, jismoniy, emotsional va aqliy. Hamda ulardan mos ravishda foydalanamiz. Jismoniy dunyoda o'zimizni harakatlarimiz bilan namoyon qilamiz, astral tekislikda istaklar, tuyg'ular orqali, aqliy tekislikda esa fikrlar yordamida. Endi aurani o'zi bu doimiy ravishda rivojlanib boradigan o'zgaruvchan tizim. Auraning asosi o'zgarmasa ham, lekin aura sifati nurlanish hajmi bo'yicha yorqinligini va chastotasini atrofdagi hamma narsaga doimiy ravishda reaksiya qilgan holda o'zgartiradi. Va bu o'rinda efir qatlamining ahamiyatini oshirish qiyin, chunki u prananing, ya'ni hayot kuchining qo'riqchisi va o'tkazuvchisi. Energiya darajasida kasalliklarga qarshi turishga yordam beradi. Va demak, efir tananing vazifalaridan biri bu energiya bilan to'ydirish hamda jamiyatda uyg'un inson mavjudligi uchun jismoniy tanani tom ma'noda jonlantirish bo'lsa, shu bilan birga shu qatlam aurani o'zgarishiga ham yetarli darajada ta'sir qiladi. Ya'ni efir qatlamdagi shunday bir A efir ekrani hamda efir ekran degan holatlar mavjud. Ularni farqlash kerak. Efir ekrani aslida ijobiy A efir ekranining salbiy tomoni. A efir ekrani faqat ma'lum maqsadli fikrlar va g'oyalar natijasi bo'lgan harakatlarning tasvirlarini qoldiradi. Efir ekrani esa jismoniy odamning miyasida o'tkinchi, ongsiz, bir dunyo palapartiq istaklar orqali yaratilgan farazlarni saqlab qoladi. Boshqacha qilib aytganda, miya hujayralarida faqat vaqtinchalik izlarni yaratadigan fikrlar va istaklarni xotirasi hisoblanadi. Demak, A efir ekrani o'zida hozirgi umrimizdagi sodir bo'lgan voqea hodisalarning asl sabablarini saqlovchi bir qatlam. Masalan, siz hayotiy bir misol, uchrashuvga borib, mingta inson ichida bittasiga alohida e'tibor berdingiz. Shuni o'zi ko'p narsani tushuntiradigan holat. Chunki ko'plab manbalarda ta'kidlanadiki, hayotimiz davomida uchrashadigan insonlarning 60% dan ortiqrog'i o'tgan hayotlarimizdagi biz bilgan insonlar. Va ular bilan yechilmagan har qanday muammoli yoki murakkab vaziyat yoki har qanday vaziyat ma'lum bir hislatni tug'ilishiga olib kelgan. Masalan, insonlardan xafa bo'lish yoki nafratlanish yoki adovatni va hokazo. Va mana shu hislat aynan shu A efir qatlamida saqlanib turadi va turli vaziyatlarga sababchi bo'la oladi. Bu ikkita efir qatlamidagi ekran orasidagi farq juda kuchli,
Çünkü auraning o'zgarishi hamda qalbning rivojlanishi asosan mana shu efir ekranga tushirilgan tasvirlarning tabiatiga, ya'ni hayotda amalga oshirilgan harakatlar natijalariga. Aniqrog'i shu natijalar ketidan mustahkam iz bo'lib qolgan taassurotlarga bog'liq. Albatta, har bir nozik tana juda zarur va ahamiyati baland. Va har bir energiya turli qatlamlarga mansub tanalarning o'zaro ta'siri uyg'unlikda bo'lgandagina ular o'z vazifalarini to'liq bajara oladilar. Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatida sizlarni albatta kutib qolamiz. Agar qiziqish uyg'otgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, qiziqarli sharhlaringizni yozib qoldiring va videolarimizni kuzatib boring.